Do'stlar, mana biz ikkinchi qismni boshladik. Men nima degandim? 25 ta like bo'lsa, сразу chiqaraman deganmidim. Narsalar уже 25 ta like'ni yig'ib tashladinglar, mana ikkinchi qism chiqardik. Endi uchinchi qism uchun 35 ta like yig'salaring, Hello guys, hello chiqaramiz. guys. Bizlar bilan noob bolalar. Mana noob, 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 mana noob. Videoni ham boshlayverdi. Aya, mana. Jayda olyapmiz biz, hech nimani kutmadik. Chunki ularni kuttirishni yomon ko'ramiz. Короче, во, tangam 434 bo'lib ketibdi. 461 bo'lib ketdi. Voy, qoyil, qoyil. O'zimga qoyil, o'zimga. Ye, azming ko'payib ketadi senikini. Qara, qara. Nechta? 494 tami? 490. Bitta. Bitta qoldi, bitta. Qo'yam. Do'stlar, короче, Men buni o'tgan. Yordam qilasizlar. Jackpot. Ye, jackpot bor, ha? Ha, jackpot ochyapman. Ha, ochibman. Oh my God. Jackpotni nima ishlayapti? Ya, birinchi buni sotib olish kerak-da. Qaysini? Token boost deganni. Keyin jackpot ochilishi ochiladi. Bo'ldi. Yo, olmos degan joyi ham bor. Olmos sotib olasan. Ochilmayapti menda. Yo, buni sotib oldingmi? Ha, endi ochildi-ku. Uy, jonna ushoqi. Короче, hozir. Bagiri. Ye. Ye. Ha? Ha, qotdimi deyman. Hozir oldim deding, birdan ana yoqda paydo bo'lib qolibsan. Men teleportchi. Cheater, cheater bo'lsa, cheater, cheater. O'zi ham cheat qilishdan to'xtamaydigan bolada bu. O, 1300 ga yaqin, yaqin. Mana shu Qani? yana bir, mana 1292 ta. Yana bitta sandiq bilan meniki 1300 ta bo'ladi. Ö, nafas yetishmayapti. Az chiqib сразу. Qoch, qoch, akula, akula. Ko'timni jeb oladi. Et Ye. tushayver. Ko'rgan yo'q. Ha, сразу olamiz. Akulaning bir g'ilay tomoni ham bor ekan. O, почти. Ana, jackpot kuchaytirmadik-ku, nimagadir. Men jackpot kuchaytirdim. O, qani, nima olamiz? Sprinter Deep Lines. Jackpot Iron po'q ham Punch kuchaytirmadi. Po'q. Buni olamiz. Keyin, ha, keyin yana tanga olib kelamiz. Olti. 6 ochildi. Ha. 6 qayerda qoldi, bilmayman. 8 ga borlanman kecha. Ha, 8 ga borib, ana u chiqarib berdi-da. Bo'lmasa o'ynardik, dahshat kuchayib ketdik. No, men paqirlarning bunaqa eng kuchlilarini olib berdim, ey. Na, prospektator paqirlarni full qilib oluvdim. Ana chiqib ketdi dekdi. Chiqib ketdik dedi. Men ham tushunmasdan bosib beribman xo'p deb. Bizga kelgan yo'q kecha. Aslar bo'tsarda. Ya'ni kuchga bor. Bu yerda-chi, qandaydir anomaliya bor bunda ham, qafasdagi. Biz tovib oldik. Biz birdan kecha o'tdik. Shuradan ham sotib ketdik. Iya. Soatim birdaniga boribdi. U 68 нормально. 1-2% kuchaytirdi. To'xtada. Biz mana shu token boostlar hammasini sotib olsam nima bo'ladi? Olmas. Ko'p qichib sotib olaveramiz. Yo'q, hali olmaymiz keyin. Чё-то birdan anavda anomaliya deb o'zim qo'rqib qoldim. Bu birdan ichib o'tib yuradi. Juram oyam da tushib qoladi. Ya, men ondan qilmadim, ukam keldimi deb o'yladim men. Iya. Kelgandan lekin buzardi-da. Ha, shunday so'radi. Garyan. Bering deyardi. Men bermas edim atayna. Video boshlaganimiz keyin 3 minut bo'libdi. Уже nechta staj ochdik? Bitta ochdik, ko'rdingmi? Boya 15 minutda nechta ochdik? 5 tami? Ay, emasam tug'ib ketibdi ekan. Sonlarda qo'lim 8 iyunda. Shunda qo'lim toyib ketadi. Halim olma. 8-iyun. Iyunni. Voy, parcha. Nima aytib qo'rqasan, ye? Mana akula chiqadi-ku. Chivaran deyman, chivaran. Ya, hech nima qilmaydi. Akula oldinga kelishi ham bor-ku. Yangi joy ochiladi demadi. Sandiq ochildi dedi lekin. Nima qiyshiq tashlasan ham Sandiq ochilaveradi. 148 ta tanga. Oh my God. Pastroqdan qanchalik pastdan sizlar ana olsalaring, suv olsalaring shuncha nima bo'ladi. Shuncha ko'proq pul beradi. Menga shug'ullan beryapti senga. Menga 100 talardan beryapti. Bularni sotib oldik. Iron bularni sotib oldim. Bo'ldi, bu yerda qiladigan ishim qolmabdi. Man hammasini sotib olibdi. Men buni sotib olaman hozir. Bularni sotib olamiz. Ochilmadi. Yana full kuchaytirsanglarmi? Men qara. Ha, Ha? bularni. Shu nima? Qayerda? Ha, men ular, men ham, meniki ham full почти. 167 ta senga. 6 7. O, mana shu ochiq. Nariroqda pulim qolibdi. Endi 44 qayta million o'ynaysan? Beryapti. Shuncha kuchaytirdim. 60 ta. Mana. Yo, random beradi, random, random. Endi picha omad beradi ular ham. Robloxga Do'stlar, kim qancha donat qilgan? Shuni kommentariyada yozib ketinglar, ey. Pul donatdan 10 ta yutib olgan ko'tiga ukasi, lekin suv qilgan. Iya, hammasi ishlab tashlagan. Men lekin keyin bir marta o'zimga uchta qilgan edi. Klaviatura o'yinga kirdim dag'in. 2 Robuxga jahon chempionati payti o'zimcha 2x speed olib oldim. Bitta qolgan hozir. Qiziqqan. Iya, qiziqib ketdi mana u. Jahon chempionati payti adminlik kelgan-ku, kim kirib ko'rdi shunga? Men kirib ko'rdim, 2x speed olgim kelyapti, olib berdim keyin. Menda 100 ta beryapti. Nima achini? Kompyuterda shuncha narsani kuchaytiramiz biz. Yo'q, buni Men qayerda kompyuter borlig'i ham Yo'q, oldinda qoldim. Plastik karta kerakmi? Olmos diamond. Unda uzum bankka boring. Ya, uzum nima reklama qilyapsan? Ya, albatta bu uzum bank emas. Ana olma bankka boringlar. Yo'q, mana bizning donat servisimiz yo'q, shuning uchun Robloxdan короче, do'stlar. Kimdirlar sizlarga biz eng arzon narxlarda Robux sotamiz deydi. Lekin sizlar unga ishonmanglar. Masalan, Bax o'zi ham aytadi, lekin Robloxdan 1000 2000 so'm qimmatroq sotadi-da. Bax legenda deganlar lakcha qizlar. Yana reklama qilyapsan. Bax legenda, Bax dev. O, dev. O, короче, menda Dev. Kim Beko samurayni taniydi? Kim samurayni taniydi? Akan qorag'ay. Samuray O'zbekistondagi eng top 1da donatorlik bo'yicha. Bax ham uncha donat qilmagan. Nima? So'kinmaymiz. Do'ppi kiyamiz. Video bo'lyapti. Shunda meni ko'chiga ishoninglar, do'ppi kiyamiz. Nima? Ya, qay. Do'ppi kiyamiz, garab. Tavba qildim deng, birodar. Bu dunyoda 81 dollar pul olamiz, lekin hamma kuchaytirishni olgan bo'lamiz. So'kinmadim. Satlamabman boydan beri. Mana keldi ukasi ham. Gapirma, gapirma. Ukasi ham keldi. Ko'tingga qistir. Do'stlar, yangi world ochdik. Hozircha anav, men mana shu yergacha keluvdik-da. Xo'sh, hozircha. Yo'q, bu yerda yangi baliq. Videoni tugatdim. Nimaga? Ha, videoni tugatib qo'yibdi. Ulab berasan, ulab berasan. Nimagadir? Bu yerda yangicha baliq. Va qancha pul beradi? Pul ham bermadi. Do'stlar, hozir mikrofon o'chirib qo'ydim, chunki muammolarim bor, shuni hal qilib oldim. Bir Men videom o'chib qoldi, do'stlar, addiy birashdi. Ar, yana u oldingi gap. Keluvdi. Bizmi? Biz. Ha, biz ham shu yergacha keldik. Bosimni shu yergacha keldik. Voy, bu yergacha biz ham bu yergacha kelganmiz. Shuda ham men shu yerga kelib ana turibgan edi. Endi Ha. bosib bu yerda. Eslamayapman, ya shu yergacha kelganmiz. Qani satilding. Pulim yetadigan eng Yo'q, zo'rdan o'chib olamiz. qolibdi. A, ular beradi bu bot. Botlinklar bor, bot. O'qginaning to'qinchi. Jalol Jarking. Men o'zi hamma narsamni sotib qo'ydim, o, уже yaxshilarni. Men videomda vuj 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 deb qoladi. Vish vish vish. Nimaga? U nima degani? Mana shu qo'llar hammasini sotib olamiz. Paqirim o'zi qolmadi, yo'q, meniki eng kuchli paqir. Faqat shu tezroq anavi qilishni olish kerak. Bezi tog'a degan. Bilmadim, Opacha ham deydi, bilasan. Kim heka Minecraftga qiziqa? Minecraftga qiziqishlar bo'lsa ham aytsin, yozsin. Eng birinchi buni uzr. Jo'ram. Kecha. Minecraftni eng birinchi men o'zi bizning qishloqqa Minecraftni men olib kirganman, men rivojlantirganman, Minecraftga yangi narsalarni men qo'shganman. Minecraft o'ynamayman. O'ynamaydi. Yo, men Minecraft o'ynayman, просто hozir ham o'ynayman. Uncha ko'p kirmayapman-da. Yaqinda qoldi. Minecraftdan ketib yana qaytdi. Yo'q, qaytyapman men, Prime'im qayta, Prime'im. Hozircha men tezroq o'ynashni o'rganyapman-da, quruvchilikda. Xuya uradi. Yo, men oldin Minecraft legendasi edim. Minecraftda anov pro, yo, pro emas, Dream ham men. Voy, what the? What the? Bay. Yo'q, sotib oldim, qayta tirilishdi. Bildim. Ye, baby, ye, baby. Olmos shu yerda foyda beradi-da. Nima menga kuyagandan keyin aytadi, qo'yog'im shunchalik. Ovoz chiqqandan keyin chiqish kerak. Yo, ovoz, ana ovoz chiqqan payt o'ldirdi-da. Yo, elakda olmasa kuydim-da, lekin shunisi yomon bo'ldi. O'zi men bu tavakkal bosib turdim. U ana shu baliq yomon xavfli ekan, bitta o'ldiryapti. Akula 2-3 zarbada o'ldirardi. Kompyuter qani? Sen videoni boshladingmi? 2 minutlik bo'lib qo'ydi. Ha, meniki 12 bo'lyapti. Yaqinda omon qolishdi. Kuchaytirsa bo'larkan. Men hali bunaqa narsalar hech olmagan edim. Parkur dedim men vaqtida, bilasanmi? Senga chiqmadi. Menga chiqmadi. Men vaqtida parkur dedim borku. Hozir men Jorashin Men Minecraftda oldin shunaqangi tez o'ynardim, ana Dream ham menga oldin ishonmas edi. Tez o'ynashim bo'yicha. Ochildi. Хорошо. Kamida 9-10 gacha bor. 9-10. Yo'q, oxirigacha boramiz. U obunachilarga bog'liq-da u. Like bosish kerak. Keladi. Shu yergacha. Ha. Qo'yay. Kegaro. Ke mana. Ke. Shu yergacha keladi, ya'ni doston qo'shimcha boshqa bunday ketib qoldi. O'zing o'ynayversang bo'lardi-ku. O'lib qoldi, o'lib ketib qoldi. Voy, iflos ekan. Ayo, mendan chiqib ketdi. Boyagi omon qol. Men nima sotib olmoqchi edim? Kimning yoqqan rangi qanaqa? Kommentariyaga yozib ber bosin. Yozib ber. Mana shu 230 sayt olamiz. Kirib bo'lganman, e'tibor bermaysiz. E'tibor beryapmanmi? Yo'q, non LGBT ma bu? Nima? LGBT aralashganmi shu o'yinga ham? Bitta video qo'yib beraman ana shu yerga. LGBT o'yini. Qarshi do'stlar, bu ham hozir o'sib kelyapti-da, bu eng zo'r o'yinlar bo'yicha. Istасalaring mana shu videolar tugatgandan keyin biz mana shu hozir birinchi ko'l quritishni tugatamiz. Keyin biz istasalaring hayvonlar shifoxonasi bor, anomaliya o'yin. O'shani ham o'ynaymiz. Sizlar kommentariyaga yozib ketinglar qanaqa o'yin o'ynashimizni. Yo, iloji bo'lsa bir-2 oylardan keyin biz donat ham qilib berishimiz mumkin. Kayoslarga yetib olamiz 1-2 yillarda. 1 million Roblox. Ha, 1 million dollarga robot donat qilamiz, hali kelajakda. Ana o'yinda donat qilaman. Shuni Roblox bilan tinchi. Men Roblox deyman men. Shu sen Roblox. Yo'q, короче, men o'zim kompyuter oladigan bo'lsam, yangi akkaunt ochaman. Bilat, bitta turib qovushtirib qo'ydik. 50 ta sotib ol. Hech nima qilmaydi. Yo'q, ko'rdingmi? Ana, unga payt chiqma. Kalla qo'ydi. Tam putim ikki ayrilib ketib qoldi. Ya bu shunaqa qo'yog'ligi bor ekanda bu o'yinni. Sen meni olyapsan-ki, men qo'rqib ana shu yerda edi baliq ham. Bitta aylanib turibman-da. Men ham boya o'lganimdan keyin eshikdan aylanib turdim. Короче do'stlar, biz videoni shu yerda tugatamiz. Barchaga xayr, 35 ta likedan keyin ikkinchi qism olinadi. Qaysi o'yinni o'ynashimizni kommentariyaga yozib keting.